Yangi yildan dori narxiga ortiqcha ustama qo'yish taqiqlandi. Shahrisabzda ota va uning ikki o'g'li otib ketildi. Namanganda meva-sabzavot eksport rejasini bajarmagan mansabdorlar jazolandi. Yangi o'quv yilidan abituriyentlarning hujjat topshirish muddati o'zgaradi. Endi joriy haftadagi o'zbek matbuoti sharhi bilan tanishing. yil 1 yanvardan kuchga kiradigan tartibga muvofiq O'zbekistonga chetdan olib kelinadigan va O'zbekistonda ishlab chiqariladigan dori-darmon vositalari hamda tibbiyot buyumlari cheklangan savdo ustamalari asosida sotiladi. Bu haqda Darakchi gazetasi 29 dekabr sonida yozdi. Yangi tartibga ko'ra, dori-darmon vositalari ulgurji savdoda sotib olingan qiymatidan 15% ortiq bo'lmagan miqdorda, chakana savdoda esa ulgurji narxidan 20% ortiq bo'lmagan miqdorda sotilishi mumkin. Huquq gazetasining 29 dekabr kuni yozishicha, Namangan viloyatida joriy yil may-oktyabr oylarida meva-sabzavot mahsulotlarini eksport qilish rejasi bajarilmagan. Bosh prokuratura boshqarma prokurori Muroddiljon Mo'minovga ko'ra, bunga ekinlarni parvarishlash va g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar ekish, eksport ko'rsatkichlari bajarilishini tizimli tashkil etishda qator kamchiliklarga yo'l qo'yilgani sabab bo'lgan. Meva-sabzavotni eksport qilish bo'yicha belgilangan reja bajarilmagani va boshqa holatlar sababli Namangan viloyati Kosonsoy, Uchqo'rg'on va Chortoq tumanlari hokimlari 16 nafar fermer xo'jalik rahbari ma'muriy javobgarlikka tortilgan. 38 nafar mas'ul shaxs bu borada qonun buzilishiga yo'l qo'ymaslik xususida rasman ogohlantirilgan deb yozdi Huquq gazetasi. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida bir oilaning 3 vakili, 2-chi guruh nogironi Abdug'ani Qiyomov va uning 2 o'g'lini otib qochgan jinoyatchi ushlandi. Bu haqda Posta gazetasi 24 dekabr kuni xabar qildi. Ma'lum qilinishicha, Qiyomov farzandlari Jamshid va Jasur bilan o'ziga qarashli qurilishi tugallanmagan binoda ishlayotganida notanish mashina kelib to'xtagan. Gazetaning yozishicha, mashina haydovchisi va yo'lovchi ulovdan tushib, yo'l chetida tahoratini ushatgan. Shunda 2-chi guruh nogironi Qiyomov notanish odamlarga tanbih bergan. Mazkur tanbih bo'yicha ikki o'rtada janjal chiqib, notanish yo'lovchilarning biri yonidan o'qotar qurol olib, ota va uning 2 o'g'lini yaralaydi va qochib ketadi deb yozadi Posta gazetasi. Militsiya xodimlari 3 kishini o'qqa tutgan shaxs Shahrisabz tumani Xo'ja Xuroson qishlog'ida yashovchi QF ismli shaxs ekanini aniqlagan va uni qo'lga olgan. Mazkur jinoyat ishiga oid boshqa tafsilotlar ochiqlanmadi deb xabar qilmoqda gazeta. O'quv yilidan O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga hujjat qabul qilish muddati 15-iyundan 15-iyulga qadar bo'ladi. Bu haqda bir qator matbuot nashrlari Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Davlat test markaziga tayanib xabar berdi. Yangi tartibga ko'ra, oliy harbiy ta'lim muassasalari test sinovi 5-iyul kuni o'tkaziladi. Qayd etilishicha, bu o'zgarish abituriyentlarga qulaylik yaratish va ta'lim muassasalarini test jarayoniga barvaqt tayyorlash maqsadida amalga oshirilmoqda. Ozodlikda joriy haftadagi o'zbek matbuoti sharhi bilan tanishdingiz.